Ko'rib turganingizdek, bizda bir qancha aylanalardan tashkil topgan guruhlar mavjud va har bir guruhda aylanalar soni bir-biriga teng, lekin biz bir qancha yo'llar orqali bu aylanalarning umumiy miqdorlarini topishimiz mumkin. Ya'ni birinchi guruhga ahamiyat bersak, tasavvur qilamiz, bu guruhda 3 ta aylanadan tashkil topgan 4 guruh mavjud bor deb tasavvur qilib, misolimizni yechishimiz mumkin. Ya'ni mana bu bizda birinchi guruh bo'ladi. Mana bu bizda ikkinchi guruh bo'ladi. Mana bu bizda uchinchi guruh bo'ladi va mana bu bizda to'rtinchi guruh bo'ladi. Ya'ni 3 ta aylanadan tashkil topgan 4 guruh. Bularning umumiy miqdori, ya'ni yig'indisi 12 ni tashkil etadi va bu 12 bizda qanday paydo bo'ldi? 4 guruhni 3 guruhga ko'paytirish orqali biz umumiy aylanalar miqdorini topdik. Ya'ni mana ko'rib turganingizdek, bu yerda xuddi shunday usulda topdik. Ana endi biz keyingi guruhimizga o'tamiz. Bu guruhda qanday tasavvur qilishimiz mumkin? Bu guruhimizda biz, ya'ni xuddi shuni teskarisi, ya'ni 3 ta guruh bor deb tasavvur qilamiz. Ya'ni bu 4 ta aylanalardan tashkil topgan. Ya'ni mana bu bizda birinchi guruh bo'ladi. Mana ko'rib turganingizdek, 4 ta aylanadan tashkil topgan. Keyingi guruhimiz ham 4 ta aylanadan tashkil topgan. Va oxirgi guruhimiz ham 4 ta aylanadan tashkil topgan. Shunda bizda nima hosil bo'ladi? Bizda 3 guruhdan tashkil topgan 4 aylananing ko'paytmasi hosil bo'ladi va bu bizda yana 12 javobini hosil qiladi. Ana endi yana boshqa yo'llardan ham bu misolni yechib ko'rishimiz mumkin. Ya'ni bu yerda biz tasavvur qilishimiz mumkin, 2 guruh mavjud bor deb tasavvur qilishimiz mumkin, ya'ni 6 ta aylanadan tashkil topgan 2 guruh bor deb tasavvur qilishimiz mumkin. Ya'ni buni hozir bunday bo'yaymiz. Mana bu bizda 1 guruh bo'ladi. Ya'ni mana ko'rib turganingizdek, 6 ta aylanadan tashkil topgan keyingi guruhimiz ham 6 ta aylanadan tashkil topgan. Ya'ni bu ko'rinish qanday bo'ladi? 2 guruhdan tashkil topgan 6 aylana. Ya'ni 2 kara 6. Bu ham 12 javobini hosil qiladi. Ana endi bu yerda, ya'ni keyingi ko'rinishimizda xuddi shuning teskarisini qilishimiz mumkin. Ya'ni 6 ta guruhdan tashkil topgan 2 ta aylana, ya'ni har bir guruhda 2 ta aylana bo'ladi. Ya'ni bizda mana bu birinchi guruh bo'ladi. Ikkinchi guruh, uchinchi guruh, 4-chi guruh, 5-chi guruh va 6-chi guruh. Ya'ni 6 ta guruhdan tashkil topgan 2 aylana, ya'ni har bir guruhda 2 tadan aylana mavjud. Ya'ni 6 kere 2 bu ham 12 ni hosil qiladi. Ana endi keyingi ko'rinishga ahamiyat beramiz. Ya'ni bu yerda biz qanday tasavvur qilishimiz mumkin? Ya'ni bir guruh 12 ta aylanadan tashkil topgan bir guruh deb tasavvur qilsak bo'ladi. Ya'ni bularning barchasi bir guruh. Ya'ni mana bunday ko'rinishda bo'ladi. Barchasi bitta guruhdan tashkil topgan. Shuning uchun bularni bitta guruh deymiz. Ya'ni bular bir guruhdan tashkil topgan 12 aylana. Mana 1 kere 12. Bu ham 12 javobini hosil qiladi. Ana endi so'nggi misolimizga biz o'zimizni nazar tashlasak, so'nggi misolni yechishga, ya'ni bunda qanday bo'ladi? Ya'ni bunda biz bir aylanadan tashkil topgan 12 guruh deb qarasak bo'ladi. Ya'ni bu bizda birinchi guruh bitta aylanadan tashkil topgan. Har bir guruh bitta aylanadan tashkil topgan. Ko'rib turganingizdek. Bu 4-chisi, bu 5-chisi, bu 6-chisi, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Ya'ni bu yerda 12 guruh mavjud. Va u har biri bir aylanadan tashkil topgan 12 kere 1 va javob baribir 12.